Assalomu alaykum butun planeta. Bu video murojaat menga vizit tashlayotganlarga bo'ladi. Ey, menga vizit tashlayotgan hamyurtlar, iltimos sizlardan. Unaqa qilmanglar. Undan ko'ra yelkani yelkaga berib, o'zga yurtliklar bilan talashib yurtimiz bayrog'ini osmon uzra ko'taraylik. Mendan kattalaringiz akamsiz, mendan kichkinalaringiz esa ukamsiz. Men sizlar bilan talashadigan hech narsam yo'q. To'g'ri tushuninglar. Mendan kuchlaring ko'pmi, kammi qo'limni ko'ksimga qo'yib, shunchaki sizlar zo'rsiratib ketaman va bu davom etadi. Lekin o'zga yurtlik bayslar, meni eslab qo'yinglar, midinni bayslar. Men hech qachon bu xatolarimni kechirmayman. Kletkan ichida ro'para bo'lganimizda hayotlaring mobaynida eng katta qilgan xatolaringizdan biri bo'ladi. Mag'lubiyatlaringiz menga vizit tashlaganlaringiz bo'ladi. Men Alloh ko'magi bilan faqat qo'lim osmon uzra ko'tariladi. Men buni siqib turibman, Alloh tilimga solyapti. Va bu davom etadi. Men kamargacha va undan keyin dars davom etaman. Men bekorga bu joygacha kelmadim. Assalomu alaykum. Do'stlar, joylaring sog' bo'lsin. 6-iyul, xudo xolasa inshaalloh Xumarina 3-boy hech qanaqa sekundansiz chiqib, Alloh qo'llab turganini bandasi qo'llolmasligini men yana bir marta isbotlayman. Do'stlar, xudo xolasa inshaalloh chiroyli nokaut qilib, sizlarni xursand qilaman, muxlislarim.